o'n yettinchi iyul kuni malayziya havo yo'llariga qarashli yo'lovchi samolyotining halokatga uchrashi ukraina sharqidagi mojaroni xalqaro inqirozga aylantirdi amerika ovozi bilan suhbatda aqshning ukrainadagi elchisi jeffri payet samolyotning rossiyada ishlab chiqarilgan qurol yordamida urib tushirilganini tasdiqlovchi dalillar yetarli ekanini aytdi ic o'n yettinchi raqamli malayziya reysining bo'lginchilar nazoratidagi hududdan sa o'n bir raketasi yordamida urib tushirilganiga ishonchimiz komil bu qurol keyin rossiyaga qaytarilgan bizga ma'lum bo'lmagan yagona fakt bu amaliyotga kimning buyruq bergani deydi aqsh diplomati moskva bu da'volarni inkor etadi rossiyadan madad oluvchi isyonchilar halokat joyini tekshirish uchun kuzatuvchilarga to'liq imkoniyat bermayapti elchi paetga ko'ra isyonchilar bunga ruxsat berishi uchun vladimir putindan bir marta telefon qo'ng'irog'i bo'lishi kifoya critical to remember also that many of the shuni esga olish muhimki o'zini donetsk xalq respublikasi deb atayotgan guruh yetakchilarining aksariyati rossiya fuqarolaridir bir qanchasi esa rossiya razvedkasi xodimlaridan iborat deydi u rossiya isyonchilarga yordam berayotganini inkor etsada aqsh razvedkasi to'plagan so'nggi ma'lumotlar buning aksini ko'rsatmoqda deydi payet rossiya um, muammoni yanada kuchaytirayotgani aniq qo'shni rostov viloyatida tayyorgarlik lagerlarining mavjudligi ham tashvishga molik bu lagerlar atrofida rossiyaning yanada rivojlangan qurollari soni ortib bormoqda ularning ukrainaga kiritilish ehtimoli bor deydi diplomat human rights watch inson huquqlari tashkiloti e'lon qilgan so'nggi hisobotda oddiy fuqarolar orasida qurbonlar soni ortib borayotgani tashvish bilan tilga olingan ukraina armiyasi fuqarolar o'limini kamaytirish choralarini ko'rmoqda deydi payet shaharlarni hujumga tutmaslik donetskda yoki viloyatning boshqa katta shaharlarida urush olib bormaslik bo'yicha prezident poroshenko o'z va'dasining ustidan chiqadi deb umid qilamiz by... deydi aqsh rasmiysi aqsh rossiyaning bir qator jabhalariga jumladan hukumatga yaqin ayrim shaxslarga tashkilotlarga hamda moliyaviy energiya va mudofaa sohalariga sanksiyalar e'lon qildi yevropa ham shu yo'ldan borishi kutilyapti shu paytgacha biz qo'llagan jazo choralarining muvaffaqiyati ularga yevropaning ham ergashgani natijasida qo'lga kiritilmoqda rossiya yevropaning xavfsizligi hamda ukrainaning hududiy daxlsizligini hurmat qilishi lozimligi haqida muntazam ogohlantirishda davom etamiz dedi aqshning ukrainadagi elchisi jeffri payet rossiya tashqi ishlar vaziri sergey lavrov jazo choralaridan kremlning xunobi oshganini ammo vahimaga berilib qarshi sanksiyalar qo'llash yo'lidan yurmasligini ma'lum qildi behzod muhammadiy amerika ovozi uchun